Rustamni gapirganman, to'g'ri, men ommaviy shu internet tarmoqlarida gapirmaganman. Uringlar bir tin. Bizga ota-onamiz qo'yib bergan, bizani ota-onamiz bizga fotiha bergan bo'ldi. Sizlarning sochingizdan ko'proq. Xizbutchi. Assalomu alaykum YouTube obunachilari. Siz Islomxon Vlogs kanalidasiz. Agar kanalga yangi bo'lsangiz, podpisatsiya, qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Bugun hammangizga qiziq bo'lgan Bobur Parodis va Rustam Qo'ja Usmonov aktyor parodislarimiz dan intervyu olamiz. Bugun uylariga keldik, uylariga tashrif qildik. Intervyuni ko'ringlar. Zo'r intervyu, bomba intervyu bo'ladigan umiddaman. Assalomu alaykum YouTube obunachilari. Mana intervyuni olishga qaror qildik. Aytganimdek, assalomu alaykum Rustam aka, Bobur aka. Kayfiyatli yaxshimi? Bugungi kun mavzusida, jasmin transplant bo'lgan kun mavzusida fikrlarni bildirsangiz. O'sha haqida podpisiklarimizga qiziq bo'lgan savol. Ну, men boshlab qolaman. Bu videoni to'g'risini aytsam, men 4 yilmi, 5 yil oldin ko'rganman. Rustam Xo'jani Jasmina bilan prime efirda men haqimda bo'lgan suhbati. Bunga bir ayrim sabablar bo'lgan. Haqiqatan ham shu paytda Rustam bilan biz juda qattiq ushib qolgandik. Adashmasam bir 2 yilcha gaplashmaganmiz Rustam bilan. Bundan keyin shunaqa narsa bo'ldi. O'sha 4 yil oldin Rustam Jasmina bilan prime efirda gaplashganida men haqimda gapirgan. Endi achchiq ustida, kim achchiq ustida gapirmaydi, kim jahl ustida gapirmaydi. Men ham jahl ustida Rustamni gapirganman, to'g'ri, men ommaviy shu internet tarmoqlarida gapirmaganman. Lekin Rustam buni eshitdi, bu ozgina xarakteri bor-da, buf qilib yonib ketadigan, buf qilib jahl chiqib ketadigan xarakteri bor. Haqiqatan Usmon bilan Muldasir Xo'jayevga solishtirsa bepulib bo'ladi-ku. Gapirma. Shuning uchun bu narsani prosta hozirgi paytda juda ko'pchilik odam menga Instagram sahifamga tashlayapti, Rustam sizga gapiribdi, sizga o'rtoqmas, shunaqa bunaqa deb. Endi men sizga bitta narsani aytaman. 4 yilgi videoni hozir endi eslash kerak yo'q. Men orqada qolib ketgan narsani hozirgi paytda eslamayman. U narsa qolib ketdi. U narsa orqada qolib ketdi bo'ldi. Uni eslash ham kerak emas, ko'ylash ham kerak emas. Hayot davom etyapti. Bir kunlik hayot bilan yashayapmiz. Bugun bormiz, ertaga balkim yo'q bo'lsa. Shuning uchun u narsa o'sha o'tmishda qolib ketgan narsa. Asosiysi do'st hozirgi kunda. Shu aytganimizda 4 yil oldin bo'lgan bu voqea o'sha endi u paytda bir-birimizdan arazlab umuman gaplashmasdan hamma aloqalarni yig'ishtirib tashlab, kategorik bir-birimizga separat qo'yganmiz gaplashishga. To'g'ri. Nimaga biz o'shib qolganmiz? Shu internetda xamilonlandik. Ya'ni menga kirib Rustamni yomonlashardi, Rustamga kirib meni yomonlashardi. Bo'lmagan gaplari bo'ldi, dida qilib bizani urushtirishardi. San'atkor xalqi yosh boladek bo'ladi-da. San'atkor, ijodkor xalq go'dayday yosh boladek gap. Unga shirin gap ham bilan aldash mumkin. Qattiq gap bilan umuman arazlatib qo'yish mumkin. Yana shirin gapirsangiz, yana quloqqa og'ib ketaveradigan xalqmiz. Lekin bitta narsani aytishim kerak. O'sha paytdagi 4 yil oldingi bo'lgan video hozir kimlargadir tarqatilishi kerak bo'lib qoldi. Aslida bunda olib qaraydigan bo'lsak, bu hazil she'r o'tta anu qilingan, hazil tariqasida she'r to'qilgan. Endi to'g'ri o'sha paytda endi bir-birimizdan xafa bo'lgan paytimizda bunaqa gaplar chiqishi tabiiy hol. Bu nafaqat bizda, katta-katta ustoz san'atkorlarning o'rtasida ham bor. Ularniki bu shim achinarli holatdagi gap-so'zlar bo'ladi. Endi biz undan keyin, oradan 2 yil o'tgandan keyin biz gaplashib, hamma gapni ochiqchasiga gaplashib, bir-birimiz bilan arazlashmaydigan, bir-birimiz bilan ortiqcha bunaqa gap-so'zlar qilmaydigan narsa bo'lib kelishib olganmiz. Nu endi bunaqa gapni chiqarib yana bir bomba yasayman yo bir zarba beraman, ruhiy zarba beraman deb yo bo'lmasam ikkalamizni hozirgi ayni paytdagi o'rtoqchiligimizga putur yetkazaman degan odamlar juda ham qattiq adashadi. Juda ham qattiq adashadi. Chunki biz o'sha ahmoqgarchiliklarni yig'ishtirganmiz. To'g'ri. Biz kelishib oldik,
o'zimiz mana necha yillardan beri o'rtoqmiz. O'rtada bo'ldi, yana ozgina. Endi kimda bo'lmaydi? U hammada bo'ladi-yu. Chunki bu san'at show biznes deb qo'yibdi. Buning ichidagi kritikalar, buning ichidagi tanqidlar, buning ichidagi gap-so'zlar, tuhmatlar, har xil ma'lumotdoshlar, bular hammasi bizni ruhan sayqallaydi. Hattoki bu videoni tarqatayotgan buni boshida turgan odamni kimligini ham bildik, bizga yetib keldi. Lekin men bitta narsani aytaman. Mana ko'rib turibmiz, hozir Xudo oldin 40 yilda, 40 kunda qayta, hozir 40 sekundda hammaga qaytyapti. Xudoga sab qo'yamiz yana bir bora shu insonlarni. Chunki haqiqatan ham bizga uje yetishdi. Kim bu videolar tarqalishida, ya'ni mana shu Rustam bilan Jasminani bo'lgan intervyusini menga nisbatan gapirgan gaplarni Bobur haqida gapirdi, tarqatinglar. Yer qilinglar degan odamni o'zi biz bildik kim bu narsalarni qilgan, kim bu narsalarni ustida turganini. No, nima deyman men, faqat u insonga sog'lik, salomatlik, Allohdan o'zimga nimaki niyat qilsam, ularga ham shu niyat tilab qolaman. Roza-yu Ramazon ko'rdi, odam ko'rib turibdi-yu, Alloh ko'rib turibdi, kim qanaqaligini. No, lekin achiq ustida jahl ketganda aql ketadi o'rtoqlar. Rustam gapirgan, bu narsani bu video zapiski 4 yil bo'ldi. Bu eski narsani yana qaytdi blogerlar qo'yib qaytdi bu narsani g'ij-g'ij qilib foydasi yo'q. Foydasi umuman yo'q. Biz o'tmishda qolib ketgan narsani eslamaymiz. Xudo mana inshaalloh Alloh nasib qilsa 107 yoshga kirib sahnada takka bo'lib turib pom-pom qilib parodiyalar qilish hali planimizda juda ham ko'p. Aniqlik kiritganingiz uchun rahmat. Bu savolga endi ko'p obunachilarimizdan savol kelibdi. Ijodni yana davom etasizlarmi? Shunga o'xshagan savollar. Shu haqida ham fikringizni bildirib ketsanglar, agar iloji bo'lsa, rahmat olindan. Shaxsan men davom ettiraman. No, to'g'ri, parodiya san'ati biz uchun hobbi. Albatta, parodiyani ham o'zini ham tugaydigan vaqti bor. Biz ham endi qarigan chog'imizgacha ko'ramiz, balkim qilamiz 107 yoshgacha kirib. No, lekin ham baribir to'g'ri, bu san'at, san'at hobbi biz uchun. No, hozircha to'xtatish niyati yo'q. Shuncha etaplardan o'tib, shuncha akulalarni og'zidan tirik chiqib, o'tdan quruq chiqib, suvdan tirik chiqib dedi-yu. No, paka to'xtash niyati yo'q. O'zi 2 ta dona paradiz bormiz. Endi qo'yinglar endi bizani ha deb gapirib. O'zi bor yo'q, O'zbekistonda 2 ta dona paradiz. Eng zo'ri. Eng zo'ri. Men Rustam har doim paroziya qilganmiz va bundan keyin qilib kelamiz. Biz o'g'irlik qilmaymiz. Biz birovnikini yeb ketmaymiz. Biz o'zbegimni yaxshi kunida, xursandchilik kunida chiroyligina xursandchilik bag'ishlab ushularga 15 minut yo'lsam, yarim soat yo'lsam, 1 soat xursandchilik bag'ishlab ketyapmiz. Sen nima deysan? Shu biz shu paytgacha birovning taklifi bilan dunyoga kelmaganmiz. Birovning taklifi bilan biz san'atga kirib kelmaganmiz. Bundan keyin ham xuddi shu holat bo'ladi. Agar sindi, agar haliga qoqilib tushdi, yiqilib tushdi bo'ldi turmaydi desa, juda qattiq adashishadi. Bandasi ming yomonlik qilaman degan bilan Allohning buyurganidan ortig'ini qila olmas ekan. Shuning uchun bizda davom qilamiz hali san'atda. Yiqilish yo'q, qoqilish yo'q bundan keyin faqat bardavom. O'zi bo'lmadi. Shuncha tanqidni ko'tarish, shuncha biz haqimizda bo'lmas gaplarni ko'tarib yurish, yemagan somsamizga bizni pulini to'lab yurish o'zi bo'lmadi. Endi shunaqa cho'qqiga chiqib, endi biz hozirgi paytda trendda bo'lib turib, hozirgi paytda biz uje to'g'risida hozir qishloqda ham bizni tanishadi. Oldin qishloqda tanimasdi. Hozir qishloq ham, chekka joy ham hammasi bizni tanibdi. Allohga bir hisob shukr, ko'cha-ko'yda ko'rsak, hammasi kulib, yaxshi qabul qilib, quchoqlab, rasmlarga tushib, biz bilan yaxshi muloqotda, yaxshi suhbatda bo'lishyapti. Bu degani bizni san'at yana odamlarga kerak. Kimga kerak bo'lsa, bizni to'yga aytishadi. Kimga kerak emas bo'lsa, bizni eshigini taqillatib, bizni to'yga aytinglar deb bormaymiz. Allohga bir hisob shukr kuniga, misol mana sezonda kuniga o'ldim deganda 8 ta bir rovimiz bor. Ya'ni 8 ta joyga kirib chiqamiz to'yga. Biz shahzodada ham yo'q, bunaqa natija qanimcha. Ha, endi bizda mana shu Alloh beradi rizq deyapmiz. Zo'r, zo'r omad degan. Siz nima fikr bildira olasiz Rustam aka yana? Fikringiz bormi? Faqat bizani o'sha chiqmasin, bo'ldi bular, o'sha sindi, chiqmaydi deganlar. Hech ham. Haligi xatoni beshtasini yebdi. Qanday parvoz qilgan bo'lsangiz, shunda parvoz qilasiz. Xalqqa kerak bo'lgan ekanki, bizni ham yonimizda armiya bor. Normal odamlar, o'zini bosib olgan, katta-katta lavozimda o'tiradigan, maslahat beradigan, o'zini hurmat qiladigan odamlar-da, misol uchun san'atni san'at deb qabul qiladigan.
shartimiz bizaga haligi san'atdan bir haligi fojia yasash. Chunki ijodkor inson, san'atkor inson xalqqa doim kerak bo'lgan. To'ppa-to'g'ri. Kerak bo'ladi. Chunki yaxshi kuning san'atkorsiz o'tmaydi. O'shaning uchun biz xalq bilan xizmatdamiz, xalq xizmatda. Demakki, agar menga kimni parodiyasi misol uchun kerak bo'lsa, xalqqa o'shani so'raydi. Yulduzniki kerak bo'lsa, yulduzniki so'raydi. Mandan ko'pchilik so'raydi-da, parodiya. Men misol shaxsan o'zim Mavlud Asalxo'jayev, Firuz Jumaniyozi va qolarsa boshqa san'atkorlarni qanday parodiya qilgan bo'lsam, xuddi shu ketishda, xuddi shu yo'nalishda parodiyam qilaveraman, davom ettiraveraman. Ya'ni o'ylamanglar, Mavlud Asalxo'jayev gapirdi, Firuz Jumaniyozi gapirdi, bu to'xtatdi, yo'q. Xalq talab qiladimi? Ertaga meni xalq to'yiga chaqirsin, Firuz Jumaniyozi bo'lib kelinsa, men boraman. Mavlud Asalxo'jayevni talab chaqirsa, men boraman. Takje menimcha sana, men Rustam. Bundan ham Yulduz Usmonovani parodiya qilib bering deb so'rashsa, bu ham menimcha borsa kerak deb o'ylayman. Nimaga qilmaslik kerak? Pulingni bersa, ha, oshnoningni bersa, yo'lingni qilsa, nimaga qilmasligim kerakman? Bu san'atkor. Endi hozir chunki Rustam odamzodda gapi bilan yashash kerak emas deb, u ular qilmagan qildi degan ham eshigimni taqillatib bir kosa olib qochib kelmaydi, yo'q-yo'q-da. Misol uchun, endi siz aytibsiz degan savolim bor. Juda ko'p menga ham kelyapti. Nimaga siz Yulduz Usmonovani qilmayman deb aytgansiz debdi. Odamlarga aslında meni ham taqdirim qiziqmas. Yulduz Usmonovani ham taqdiri qiziqmas. Buniki ham qiziqmas. Ularga prosta zerikkanda shou, balet kerak. U yoqdan bu yoqqa yuguradigan balet kerak, o'shani tomosha qilish kerak. Aslida ularga biz taqdirimiz qiziqmas. No, bizadan talab qilsa, so'rasa, albatta biz qilamiz. Chunki Yulduz Usmonovaga hech kim qurbi, ko'pchilikni qurbi yetmaydi. Moldapaga ham ko'pchilikni misol uchun qurbi yetmasligi mumkin. Firuz Jumaniyozovaga ham xuddi shunaqa, chunki viloyatlarga qimmatda, baribir Toshkentda boshqa narx, u yerda boshqa narx. Cho'ntak ko'tarmaydi. Cho'ntak ko'tarmaydi. O'shaning uchun men yana qaytadan aytaman. Yulduz Usmonova qachon narx navosi hamma ko'tariladigan darajada bo'lganda unda paradislik kerak bo'lmas edi. Qanda Yulduz Usmonovaga pul yetmaydi, paradislar dvoyniga obязательно kerak bo'ladi. Biz birinchidan haligi faqat pul uchun ekanda ham o'ylamanglar. To'g'ri, pul ham kerak, chunki mehnat qilgandan keyin atrofimizda shuncha bola turgandan keyin ularda ham hisobi bor, boshqasi bor. Lekin biz ham o'sha insonni yaxshi ko'rganimiz uchun, chin dildan hurmat qilganimiz uchun qilganmiz. Vaqt kelyapmiz. Men yoqtirmagan odamingizni siz bironta gapini ilasmi quloqingizga, ilmaysiz. Biz uni polni xarakteri, dunyosini ichiga kirib borganmiz. Demakki, xalq talabiga birinchi o'rinda turadi. Qilmayman deb aytgan gapim o'sha kuni juda ham men azartda bo'lganman. Haqiqatan qilmayman deb o'zimga o'zim so'z berdim. Keyin menga bilasizmi qancha muxlislar yozdi? Men o'ylab qoldim keyin. Siz dedi bevafo ekansiz dedi. Muxlislar yozyapti. Siz yolg'onchi ekansiz dedi. Siz biz sizni san'atingiz uchun, biz sizni qilgan parodiyangiz uchun sizni yaxshi ko'rganmiz. Nima uchun yo'l yarmida ikki og'iz tanqidga chida olmasangiz, ikki og'iz qattiq gapga chida olmasangiz, siz nima qilib san'atkor bo'lib yuribsiz deb muxlislar yozgandan keyin men o'ylab qoldim. To'g'ri, bir tarafdan men kim uchun o'sha to'rtta sasiq gapni gapirgan odamlar uchunmi san'atda yuribman? Meni bu yerda yaxshi ko'radigan muxlislarim qancha? Nima uchun men ularga to'rtta odamni gapi deb men bularga million muxlisimga men bevafolik qilib ters burilib ketishim kerak degan fikr keldi. Va bilib qo'yinglarki, hech qachon meni muxlislarim xafa bo'lmasin. Men o'sha Rustam Xo'ja Usmonovman. O'zimning gapimga har doim javob bera olganman. Bu savollarga ham javob berdim. Va sizlar yoningizda hamisha parodiyam kerak bo'lsa parodiyam, o'zimning qo'shiqlarim kerak bo'lsa o'zimning qo'shiqlarim, aktyorskiy kinolarim, rollarim bo'lsa ular bilan ham xizmatingizga tayyorman. Ijodingizda davom eting. Shuncha mashaqqatlardan o'tgandan keyin albatta. Nima kayfiyatingiz yo'q Rustam Xo'ja Usmonov? Adrenalin bo'lardingiz intervyularda. Yo'q, charchagan. Charchagan emas. Kayfiyati. Mana ko'pchilik qiziqadi shu savolga. Hayotda juda ham jiddiy insonman mana biladi. Sahnada bo'lganim bilan
hayotda juda ham jiddiylik, mana shu intervyularda ham ko'p jiddiylik. Menda fikrlari juda ham zo'r. Menda hamisha bahor. Men hayotda ham, sahnada ham o'sha bor. Endi to'g'ri, sahnada, endi obrazda, hayotda boshqa odam, no, pozitivni odamlar, doim kulib. Adrenalin, kayfiyat, xursandchilik, ana onam aytadi, sen batareyka jurasilsan deydi. Shunaqa pirtirlab turaverasan. To'g'risida hayotda bar veselroq odamman. И ko'pchilik odamlar chiqishib ketishim ham zo'r mana. Bunda shunaqa xarakter. Menda sal og'irroq, basuroq. Endi menga nimaga ta'sir bo'lgan ekan? Yo'q, qaraganlikda emas. Men hozir. Yo'q, men 22 yoshimda men bitta katta tashkilot rahbari bo'lganman. Baribir siyosat olami, hokimiyat tizimi jiddiylikni talab qiladi. Endi men o'tirib xaxahihi bilan majlis o'tkazolmayman-ku. 60 ta 70 ta o'zimdan, onamdan yoshi katta odamlar ham qo'limda ishlagan. Men majlisda shunaqa o'tkazardim va jiddiy bo'lishligim majbur menda. O'sha paytda majbur bo'lish bo'lgan. Endi o'tirib qolganda. O'sha paytlarda endi men 9 yarim yil hokimiyat tizimida ishladim. To show biznesga kirib nom qozongunimcha, shu obro' e'tibor topib muxlislarni yig'igunimcha. Shunaqa vaziyatlar bo'lgan. O'shaning uchun baribir jiddiylik, hali teran fikrli, keng fikrlilik o'sha yerdan menga meros qolgan. Bu yana buning bitta xarakteri bor-da. Bitta narsani qilsa oxirigacha qilib beradi. Xo'p, ushadimi? Oxirigacha bormagancha qolmaydi. Masalan, baribir azgina takur. Bu kechirimli emas, men kechirmayman. Bu azgina takur jo'skiroq. Men baribir yumshoqroqman. Masalan, men yana o'tgan kuni ham Rustam aniq bo'pti, va ke unaq nima qilmaylik deb, sen bu yo'q. Bo'lish kerakmi bo'ladi deydi. Shuncha men aytamanu masal prostora masal anuni qaraman nima deydi. Sal shaqir shuqurroqman. Bu juskiro. Men oldin ham juski bo'lmaganman. Bolaligimda juda ham yumshoq fe'l. Chunki aniga mehrga zor insonlar bilasmi nima bo'ladi? Mehribonroq bo'ladi. Sal narsaga yig'lab yuboradigan mana shunaqa bo'lganmiz-da yoshlikda. Lekin vaqt o'tib, mana shu ishga joylashganimdan keyin hayotimizda katta-katta yo'qotishlar bo'lib, majbur bo'lganmiz ham o'qib, ham ishlashga o'sha paytlarda, ham bozorga chiqardik. Yakshanba kunlari mashina bozorga chiqib narsa sotardim. Xorazm stankasiga borib, kofe choy sotib kun ko'rgan paytlarimiz ham, qurpista ham sotganmiz. O'sha paytlarda hayotda insonlarni bir-biriga bo'lgan nafrati isqirtliklar, odam mensimaslik, men bundoq qilib qulchida ko'rib, mana shunaqalarni ko'rganim uchun ham men hayotga jiddiyroq va jo'skiroq qarashni boshlaganman. O'sha paytda meni hayot o'zgartirgan. Bobur ota-onasi yonida bo'lgan. Endi bu misol uchun doimo himoyada bo'lganda, to'g'rimi? Bu himoyada, chunki buni ota-onasi yonida. Meni ota-onam yonimda bo'lmagan. Men buvim rahmatli yonimda bo'lganlar. Shu 2009-yil ayat olamdan o'tgandan keyin mana ishga kirib, sekin mana hokimiyat tizimida kirib, bitta kreslo uchun boshimdan nima kunlar o'tmagan. Tergovlarda yurgan paytlarimda kelardi oldimga mana shu bola. Tergovlardan Tringburgdagi o'xshab chiqardim. Yemagan somsalarimga haliga berib, endi hayotda hammaning qiyinchiligi bo'ladi, hammaning. Misol hech kim birona baka shu qiyinchiligini o'tmaguncha hech kim bilmaydi. Misol har bitta inson o'ziga yarasha qiyinchiligi bor. Misol Rustam ko'rgan narsani, Rustam ich-ichidan his qilgan narsasini sizlar qilmagan do'stlar, men qilmaganlar, lekin takrar men ichimdan ko'rgan narsam, men ichimdan his qilgan og'riqlar yo'lsam, ko'rmagan narsalarim sizlar ko'rmagansizlar. Shuning uchun nima deydi? Hayot qisqa, umr davom etmoqda, yashash kerak, xursandchilik qilib, insonlarga pozitiv bag'ishlab. Biz men hozirgi paytda juda ham xursandman, shu Rustam ikkalamiz es qushimizni yig'ib bitta bo'ldik. Bizani juda ko'pchilik haligacha odamlar o'xshatmoqchi bo'lar. Haligacha bizani oramizga nizo tushirishmoqchi, no o'xshamayapti va o'xshamaydi. Chunki bunga sekret bo'yicha men haqimda kimdir bunga nimadir desa, bu menga aytadi. Menga bu haqida kimdir sekret bo'yicha aytsa, men bunga aytaman. Chunki u paytlar o'tib ketdi. Soddalik, anquvchilik, ano ishonuvchilik paytlar. Ujur ko'zimizni ochdik. Mani tezligimdan juda ko'pchilik foydalandi. Men juda ham tez odamman. Lovullab ketaman birdaniga, hamma joy portlab tutab ketadi menga qo'shilib. U janimdan juda ko'p, mana shu xarakterimdan juda ko'pchilik foydalanadi. Chunki men
ko'proq ishonuvchan, men soddaman, ishonib qolaman-da birovga, birovga voy bilasanmi desa, voy deb ishonib qolaman-da. Lekin mana ancha, mana 1-2 yildan beri unaqa holatlar yuzaga kelmayapti, chunki o'tirib, qamansa, lagishni o'ylab boshqa qilib. Chunki asab ketganda. Chunki yana bilasizlarmi, atrofimizdagilarga besh ketaman-da. Bizani o'rtoqlarimiz qattiq qolib ketgan bir oldin o'rtoqlarimiz bor edi. Buni skrita karaoke'ga aldab sudlab chaqirib olishardi, men haqimda gap olishardi. Mani alohida chaqirib olib, bu haqida mendan gap olishardi. Frost aytmoqchi bo'lganim, har xil o'yinlarni ichida bo'ldik, har xil o'yinchilarni ko'rdik. Mana vitogi nima bo'ldi? Vitogi bizga baribir bittamiz, baribir biz kelib, shuncha yurib, shuncha arazlab, shuncha bir-birimizni jahl qilib, baribir mana biz do'stmiz. Alikiga ana shu bizani urushtirmoqchi bo'lgan o'yinchilar o'zi hozir asli yuzi qanaqaligini bilib oldik, asli basharasini qanaqaligini bildik. Nu nima deyman? Sekin-sekin kuzatuvamiz. Hammasini kerakli narsalar chiqib ketyapti, hammasi bo'lar ish bo'lib yotibdi. Так что men bitta gap yana bir marta aytaman. Rustam bilan hozirgi paytda juda ham zo'r o'rtoqmiz va bundan keyin ham o'rtoq bo'lib qolamiz. Sababi men bitta narsani bildim. Ikkita dona paradizmiz. Bunga otilgan tosh menga otiladi. Menga otilgan tosh bunga otiladi. Shuning uchun bundan keyin mana men o'zim xonadonimda sizlarga bitta gap aytib o'taman. Biz faqatgina bir-birimiz uchun endi jonimizni beramiz. Yetar endi bizga kelib, ana unaqa, mana bunaqa deganlar bizga qiziq emas, to'g'risi. G'iybatni eshsang, g'iybatni ichiga qolib ketarkansan. G'iybatdan chiqib yurish kerak, g'iybatdan uzoq yurish kerak ekan. Shunda Alloh birilarga ming berib yuborar ekan. Hech kim bermagan savollar, popular savollarni muxlislar yozgan bo'lsa, bersangiz. Popular savollar kayfiyatni ko'tarib o'tib ketamiz. Imijli keladigan bo'lsangiz, sochingizni oldirsiz. Grimertaglari. Kayfiyat ko'tarildi. Soqolingiz juda ham yarashib turibsan, hoji. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Xullas dushmanlarga aytadigan bo'lsak, urushtirishi hojati yo'q, bar foydasi yo'q. Dushman yo'q. Dushman yo'q. Baxtsiz odam bor. Ikkilamachi. Qora ish narsiga erisha olmagan, o'sha biz ko'tarilayotganimizni ko'ra olmagan baxtsiz odamlar ko'p. Dushman yo'q. Insonni faqat atrofida hasadgo'y odam ko'p bo'ladi. Hasadchilar deyiladi. Ular dushman deb, men ular dushman deb bilmayman. Ular hasadchilar, ular shu zo'r odam bo'lib ketayotgan, mana shu odam kecha qanaqa edi, bugun shunaqa darajaga chiqib ketibdi, shunaqa bo'lib ketyaptimi deb ko'ra olmasam, ich-ichini o'zini kini yeb, mana shunaqa gaplar. Sanga hujum qachon boshlanadi? Sanga hujum qayda sanga tan berishganda boshlanadi. Sanga qayda hech kim tan bermasa, bir chekkada yuraverasan, ichis kamaydi sana. Na oting bor, na boshqang bor. Yuraverasan, noning terib, endi 1-2 ming topib yuraverasan. Lekin qayda uje qatting tutib, o'zi atrofingda armiya yig'ilgandan keyin armiyasi yo'q, odamga hech kim jang boshlamaydi. Shapa bor bo'lsa bo'la qolaveradi. Qayda armiya bo'lsa, o'zi senga maxsus tayyorgarlik boshlanadi. Fisqa fasoddan o'tdik, g'ibatdan o'tdik, tuhmatdan o'tdik, yolg'ondan o'tdik. Hamma o'yinlarni ichida bo'lib ko'rdik. Eng hozir odamlar dotdi vaqt degan narsasi sami eng katta-katta odamlar bilan, dushmanlar bilan jang bo'ldi. O'zingizlar guvohi bo'ldinglar. Daje ular dushman emas, prosto ular nohaq gapirishdi. Ular yaxshi biz haqimizda biz endi dushman ko'rsatishdi-da, baribir. Da, nu dushman ko'rsatishdi ko'ziga, to'g'ri. Nu aslida bizda qadosi yo'q edi. Aslida bizda qadosi yo'q edi. Aslida biz uchun jonini beradigan odam yo'q edi. Biz uchun borib urush, biz shu insonlar uchun borib urushib talashib yurganmiz. Qani hozir o'sha yonidan biz haqimizda gapirilgandan keyin qancha advokat chiqdi o'rtaga? Video qilib, aligi qilib, qani o'sha odamlar? Nima gapirmayapti boshiga ish tushganda? Chunki insonning boshiga ish tushganda hamma dumini olib o'zidan qo'rqadigan bo'lib qoladi. Men boshim do'kondagi qo'yib, ito qancha baloga qolsam ham men turdim o'sha boshidagi birinchi janjalda tepasida. Lekin men haq gapni gapirganman. Gapimga bo'y paytda javob berishga tayyorman. Chunki qo'limdagi o'sha men ham quloqdan eshitganim bilan emas, ko'zim bilan ko'rib, haqiqatni bilganim uchun gapirganman. Menga yolg'on tuhmat bilan zarba bermoqchi bo'lishadi odamlar. Ularda eng katta xatosi yolg'onni ketiga bitta yolg'onni yashirish uchun 20 ta yolg'on to'playdi. Ammo sabr qilaman. Sabr qilganimdan keyin bittada vohillataman. O'sha hamma joydan bir dong'irdan qir bo'lib ketadi. Ito kutib-kutib kutganda ham ularga imkoniyat beramiz. Qani o'zaga kelib qolarmikan, bir fikr qilib to'xtatib qolarmikan deb
kutaman. Agar o'sha ham bo'lmasa, ana undan keyin men ham jangga aylanaman. Chunki men shaxmatda birinchi qoramanmi, oqmanmi, nima bo'lishdan qat'i nazar dushman tarafda yo o'sha menga dushmanchilik qilmoqchi bo'lganini, yo menga ko'ra olmayotgan, yo o'sha fisqa-fasodchini birinchi qadamini kutaman. Ana o'sha qadamdan keyin men bosaman qadam. Hech qachon men ko'z tegmasin, ikkalalaringiz do'stlar. Hozir bir savol kelgandi. Endi o'zim ham qiziqaman bu savolga, to'g'risi. Sizlar shunchalik internetni trend darajaga aylanib ketadi, bitta video chiqarsanglar, daji qanaqadir mojaro bo'lsa ham, qaysidir san'atkorlar burnini suqadi. Men ham shu trend darajada ko'tarilib olay degan maqsadda. Shu to'g'rimi? Noto'g'rimi savolim? Chunki bu ko'proq javob berdim, chunki buni boshiga ko'proq naqalar. Yo, men hayron qolaman bor shu odamlarga. Menga bilasizmi, bir kun bittasi aytibdi, san вообще tanqidlidan mana shu sana shuncha san orqangdan gapirishadi, shuncha san orqangdan so'kishadi. Nima xafa bo'lmaysanmi, qandoq ko'tarib yuribsan deyishadi de menga. Mani javobim bilasizmi qanaqa ular uchun? Yo'q. Men bilasizmi qachon xafa bo'laman? Qachonki mani orqamdan tanqid qilishmasa, mani orqamda mana shunaqa san'atkorlar piar qilmasa, mani orqamda mana shu san'atkorlar o'zini tanitmasa, men shundagina xafa bo'lishim mumkin. Shundagina xafa bo'lishim mumkin, lekin hozirgi paytda demak, men bu hayotda borman, demak, men bu hayotda yashayapman, meni tanqid qilishyapti. Men shu narsani xafa bo'lib qolishim mumkin, agar meni tanqid qilishmasa, meni gapirishmasa, men mana shunda menimcha xafa bo'lib qolishim mumkin. Lekin hozirgi paytda tanqid qilishyaptimi, so'kishyaptimi, o'zini bizani orqamizdan piar qilyaptimi, mana biroz xursandman. Demak, men zo'rman, demak, men nimadirim bor. Atakku, men e'tibor qilmayman unaqa tanqidlarga, unaqa shaltay-baltay gaplarga. Ha? Da. Siz fikringiz qanday? Tanqid kelajak mevasi. Lekin tanqidni ham ikki xili bor-da. Haqqoniy sog'lom tanqid bor va nosog'lom tanqid bor. Endi masalani tushuntirib beray. Tanqid sog'lom tanqid. Bu do'stona bo'ladi. Sani mana u kiyiming yarashmabdi deganlar. Ha. Yo bo'lmasa men bitta manaqa tikilgan ekan. Tursang ham yoqmadi deydi. A nosog'lom tanqid aynan nafratga o'ralashgan bo'ladi-da. Qo'lingizni yoqmarsiz. Shu primofirlar davom etyapti. Ha. Nosog'lom tanqid bering. Yo. Aslida ana shunaqa bo'ladi. Xo'p, qo'lingizda turdi. Nosog'lom tanqid nafratga aylangan tanqid bo'ladi. Asosan nafrat bilan keladi. U bilmayman, uni ichida ko'rolmaslik ham bor, fisqa-fasod ham bor. Menimcha sog'lom tanqid bo'lsa, odam o'ziga ham xulosani kengroq oladi va sog'lom oladi. O'tirib olib g'ibatga aralashgan, fisqa-fasodga aralashgan tanqidni biz ham xuddi shunaqa qilib hazm qilib, shunda chiqarib yuboramiz. O'ziga qaytarib yuboramiz, upakovka qilib. A sog'lom tanqid bo'lsa, u boshqacha qabul qilinadi. Chunki do'st achitib gapiradi deydi, dushman kuldirib gapiradi deydi. To'g'ri. Asosan san'atkorda, shou biznes vakillari, ijodkor insonlarda 95%ini fisqa-fasod, g'ibat o'rab olgan va aynan ularda ham piarini mana shu narsalar qiladi. To'g'ri, kerak, nosog'lom tanqid ham kerak, lekin evi bilan o'sha narsaga javob bera olsa gapirish kerak, bera olmasa gapirish kerak emas. Mani fikrim shunaqa. Aqlsizlik. Balkim bo'lishi mumkin. Keyin ko'pchilik savol bergan, siz Domla bilan qanaqadir har xil talashuvlar bo'lyapti degan Instagram sahifangizga joylab boryapsiz. O'sha haqida ham bir savol berib keting, aniq javob berib yuborsinlar degan Rustam Qo'ji Usmonov. Nima uchun unaqa bo'lyapti, janjal bo'lyapti o'rtada? To'g'risini aytsam, 2 oydan oshdimi? 2 oy bo'ldi. 2 oydan beri mana shu mavzu mana shirtimga emas, mana tumga keldi o'sha bo'ldi. Prokuraturalargacha bordingiz. O'sha Abror Buxtor masalasi bo'yicha o'zi aslida Yulduz Usmonova bilan bizda urushimiz, mana shuna har xil o'rtada gap qochishimizga ham aynan o'rtada mana shu boya aytgan nosog'lom raqobat, nosog'lom tanqid bizni buzib qo'ydi oramizda.
kerak emas gaplar, yolg'on tuhmat, ketayo'q gaplar. Yo'q, men bitta narsaga hayron qolaman-da. Nimaga biza kecha chiqqanimizda bizani gapirmagan bu domla? Nimaga kecha biza san'atga ilk bor oyog'imizni bosganimizda gapirmagan? Ey, to'xtanglar, bu ishdan qaytinglar deb. Nimaga shaxsan men 20 yildan beri san'atda yuraman? Nimaga 20 yildan beri yurib, endi uyqudan turib gapiryapman bu? Men tushunmayman. Nimaga bular bunaqa qilyapti? Kecha gapirish kerak edi san'atga birinchi oyoq bosganimizda. Nima kerak bor hozir gapirib? Shu yerda gapingiz bo'laman. Menimcha shu trend darajasiga aylanish bo'lish maqsadi bo'lmayman. Chunki sizlar vabshe internetda hit bo'ladi har bitta videolar chiqarish. O'shaning uchun bu narsaga menimcha suqilib ko'tarilib olish maqsad deb bilaman bu narsa. Yo'q, bu yerda men unaqa fikrlamayman. Hit darajasi biz nima chiqarsak hit darajasi bo'lmaydi. Qaysidir ma'noda bo'lishi mumkin, lekin men unaqa fikrlamayman, sababini aytaman sizga. Bu janjallarimizdan keyin bu domla birdan qattandir paydo bo'lib qoldi-da. Meni eng qiziqtirgan narsa, meni asabimga tegan narsa 2 oy chaynaldi. O'tirib 2 oy chaynaldi. U dedi, bu dedi, og'ziga kelgan gapni gapirdi. Chunki meni toqatim yo'q u odam bilan tillashib o'tirishga. Meni ham svoy problema есть, у меня глобальная проблема. Но imkoni yo'q, chunki har kuni Instagramga kirasan, har kuni Telegramga kirasan, senga sabshiniyalar kelaveradi. Hozir bunga jo'natilayotgan qanaqa sabshiniya bo'lsa, menga ham kelyapti sabshiniya. Отправить qilib jo'natib yuboraveradi. Uni har safar bitta narsani, qirqilgan narsani 100 marta, 1000 marta ko'rsaversang-chi, odam psixologik o'sha narsagacha o'tirib qoladi, asab ketib qoladi. Oxirigisi e'tibor bermay yurdim. Xizbutchi dedi. Men mana shu hokimiyat tizimida ishlaganimda voyaga yetmagan yoshlar o'rtasi huquqbuzarlikni oldini olish komissiyasida ishlaganman. Aynan mana shunaqa ichki ro'yxat mahallalarda bo'ladi-yu, ichki ro'yxatda turadigan shunaqa diniy oqimga mansub bo'lgan oilalar vakillari bilan, aynan maktab yoshidagi, kollej yoshidagi bolalar bilan men ishlaganman bevosita. Mana shu rayonda, Sergeli rayonida men ishlaganman. Mani juda ko'pchilik taniydi u yerda. I o'sha yerga borganimdan keyin men vatanga xoinlikni, vatanga sotqinlikni men nafrat qilaman unaqa odamlardan. Va meni bunaqa darajada xalq qop chiqtirib, guvohi yo'q, qo'lida bir anaqasi yo'q, nima deydi, ma'lumoti yo'q odam chiqib turib, menga nisbatan bunaqa ma'nodagi gapi bilan gapirgani menga tutoqib ketdim. Eng muhimi keyin men bevosita bu narsaga qaror qildimki, qonun doirasida ish ko'ramiz. Unga ham rosa gap eshitdim xalqdan. Ha, terpilamisan, uydi bu. Bu terpilarga kirmaydi. Agar men borib ko'cha taraflama ish qilsam, bu inson o'zini biz mana shu tarafdan ham juda orqadamizda. Chet elda nima uchun birov-birovni so'kib qo'ysa, o'tda bizga o'xshab to'balashib miltiq ko'tarib yo'g'imsam, aniga ketmon ko'tarib chiqmaydi urushga. Shunda boradi. Qonun doirasida ishini bitiradi. Bizada qonun doirasi bilan ish bitiraman desang, aligi bo'lasan, tirpila bo'lasan. Ko'chaga chiqib, urushib janjal qilsang, jinoyatchi bo'lasan. Qanaqasiga hal qilish mumkin? Men bitta aligi ahmoq odamga eshagini, yo'q bo'lmasam bitta cho'chqani aligi qilib turib, misol uchun hayvonni haromku endi hisoblanadi cho'chqa ham, misol uchun eshak ham. Ish halol o'zi harom deydi-yu. Men agar ularga tegadigan bo'lsam, o'zi menda bo'ladiki, harom bo'ladi qo'lim. Men nima uchun aligi jinoyatga qo'l urishim kerak? Meni peshanamda konstitutsiya bor, qonun bor, ishlayotgan. Ushlar bo'yicha hal qilamiz deb, mana hozirgi kunda ayni paytda tergov surishtiruv ishlari ochildi. Kunda-kunora o'sha material yig'ilyapti. Bu masala bo'yicha albatta bu masalaga javob beradi. Bu domlamiz ham endi bir tarafdan oladigan bo'lsak, menga ko'pchilik ham yozyapti. Hurmatli bizi din vakillarimiz, aziz bizi yaxshi ko'rgan domlalarimiz, qorilarimiz, sizlarda hammalarga men boshim yerguncha, tekkuncha ta'zim qilaman. Chunki qo'linglar duoda, musafitsizlar ko'pchiligingizlar, musafit odamlarni ko'rsam kayfiyatim ko'tariladi. Ilohim bizani ham yoshimiz sizlarning yoshingizga yetsin. Lekin bu gaplarim, bu tanqidlarim aslo dinga aloqasi yo'q. Aslo xavotir olmanglar, sizlarga otiladigan toshim yo'q. Bu faqat bu
domla o'sha Abror akaga tegishli, chunki bu domla dinni nomidan gapirayotgandan keyin bu inson har taraflama o'rnak bo'lishi kerak xalqqa. Chiroyli gapi bilan, chiroyli so'zi bilan odam uyalib ketish kerak buni gapirgan gapidan. A buni gapirgan gapidan odam g'azabi kelyapti-yu, urib o'ldirib qo'y deyapmiz-u. O'shaning uchun men ozgina jahlim chiqib, ozgina shunaqa boshida janjallar bo'lib ketdi. Boshida menimcha javob qaytarmadingiz? Yo'q, men 2 oy jim o'tirdim, 2 oydan keyin 2 kun ko'vladi. Ular menikini 2 oy ko'vladi, men 2 kun ko'vlab, tilga shirqoq chiqdi. Men bitta narsaga hayronman-da. Domla o'zini domlaligini qilsin. Biz san'atkorimiz. Biz o'zimizni ishimiz yuramiz, biz o'zimizni ijodimiz yuramiz. Na birtasi domlani gapirmaymiz, na uni gapirmaymiz, na boshqasini gapirmaymiz. Biz o'zimizni yo'limizni to'g'ri yuramiz, biz o'zimizni ijodimizni yuramiz. Nima qiladi burnini siqib bizani gapirib, ey, ani yetti butun umr ota-onasidan tarbiya ololmagan farzand bizadan o'rnay oladimi? Yoshlarga o'rnay bering, ey, kechirasizlar. Yoshlarga biz o'rnay bermayapmiz. Yoshlarga sanlar butun umr farzandingga tarbiya bera olmaysan de, ertaga san yoshlaring bizadan 15 minutlik o'rnay oladimi? Uzr, stop. To'g'risi deb bir insalarim qotadi. Как будто bizga yoshlarni, yoshlarni o'nginani PlayStation, internet kafelar, internet joylar buzyapti. Yoshlarni nima? Telefon, telefonlar, har xil YouTube'da chiqib ketayotgan har xil anu yosh qizchalari videolari yoshlarni ongini buzyapti. Bizga emas, bizni yoshlar kuzatmaydi. Bizani asosiy 35 dan oshiq odamlar kuzatadi. Qatta biz pornografiya qilib rolik olib yurganimiz yo'q. Gapimni. Gapirma. Prosta men gapim bo'ldim. Prosta men bitta narsa jahlim chiqardi. Как будто bizda bitta siyosiy yoshlarga siz o'rni berib kechirasiz. Sen butun umr farzandingga tarbiya bermagansan. Tarbiyani sen butun umr bolang sendan tarbiya olmagan. Biz 15 ming to'yga chiqib, makiyaj qilib to'yda chiqib ashlayotganimizdan oladimi? Nima uchun 20 yildan beri men paradiz bo'lib yuribman-da, 20 yil ichida ko'rdim nechtasi parodiyadan chidolmasdan parodiyadan chiqib ketganini. Hozir bor yo'g'i ikkitagina paradizimiz. Mana bu Rustam va men. Boshqa yo'q va chiqmaydi. Chunki har kimga emas unaqa tanqidni ko'tarish, har kimga emas unaqa buxtonlarning ichida yurish. Men endi aytmoqchi bo'lgan bo'ldi, yetar endi yoshlarni ongini buzmaslar. Unaqa yoshlarni ongini PlayStation buzyapti, internet buzyapti. Bizni buzmaymiz yoshlarni ongini. Yoshlar bizga qiziqmaydi. Bizga qiziqadiganlar hammasini yoshi 45, 50, 60 yashar, 35 yasharlar. Yoshlar ani butun umr san farzandingga tarbiya kerak bo'lsa, butun umr farzandingga tarbiya bera olmaysan. Kerak bo'lsa bir tinga sani gapingni olmaydi, misolda. Shunaqalar ham bor. Gapingga kirmasa tur. Bizani gapimiz, bizani quvvatga narsamiz ham. Qo'ysin, chirasi kulguli narsa shu narsa bor. Evet. Yana nima savol? Men xuddi shu savol bermoqchi edim, o'zingiz javobini ham berib qo'ya qoldingiz. Bitta narsani men e'tiborli fikrim oxirigacha. Biz ilm bilan, din bilan hisoblashmayapmiz, biz u narsaga o'tmayapmiz. Biz faqat domlaning og'zidan chiqqan haqorat so'z uchun javob berishimiz kerak. Odamlar shuni tushunmayapti. Odamlar o'ylayapti, biz domlalar bilan jang qilyapmiz, domlalar bilan urushamiz. Azizlar, biz domlalar bilan jang qilmaymiz, urushmaymiz. Domla bizani haqoratlagani uchun, ya'ni haqoratli so'zlar gapirgani uchun javob bersin deyapmiz. Ya'ni mana shu Abror Muxtar Ali bizani haqoratlab, bizani shaxsiyatimizga tekkani uchun qonun oldida javob bersin deyapmiz. Biz u nima ma'ruza o'tkazyapti, nima o'qiyapti, xalqqa nima gapirish bizga qiziq emas. To'g'risi. Endichi bitta narsa, mana menga ham rosa ko'p SMS yozdi. Siz bu domlani taniysizmi? Men tanimayman, tanishni ham xohlamayman bu domlalarni. Men yaqinda bir qo'limga bir kitob tushib qoldi. Xo'ja Ahmad Yassaviyning Oxir zamon shayxlari degan. O'shanda tasnifi keltirilgan har bir varag'idagi gap-so'z hozir shu domlani juda o'ziga to'g'ri kelib turibdi. Nima bo'lsa, rahmatli shayx hazratlarimizning shogirdlari shukrdi bo'lsa nima qildi? Agar rahmatli shayx hazratlarimiz hozir tirik bo'lganlarida bu insonlar dami ham chiqmasdi. Bular birovni haqorat, din bu nasihatdir deyilgan ekan. Bu din nasihatdir deyilgan ekan. Bular nasihat qilib odamni to'g'ri yo'lga boshlash kerak. Bular haqorat qilib, qo'rqitib yo aliga qilib bunaqa tepasiga bolg'a olib kelib urib, unaqasiga hech narsaga erisha olmaydi. Dushman qilyapti o'ziga. Lekin birovni nozik o'zi aytib turibdi, birovni dilini ortadigan so'z aytsang, bu gunoh, g'ibat bo'ladi. Agar unda yo'q hislatda gapirsang, ham tuhmat bo'ladi, deyapti-da. O'zi o'tirib olib ertadan keyin bo'linib qoldi, mashinani yana boshlab yuborasiz. Shu masala. Keyin
ilm, lekin qachongacha ilm qutqaradi? Masalan, san'atkor deymiz, ijodkor deymiz, ilm egasi. Ilm egasini ham qachongacha ilm qutqarish kerak? Ha, yaxshi bilim egasida, yaxshi domlada, yaxshi zo'rda. Qachongacha shu narsa qutqarish kerak? Sanga bir javobi bo'lish kerak-da bu narsani. Fikrim bildirsam bo'ladimi? Shunday fikrim emas endi. To'g'risi bu men domlani bu tanimagandim. Siz tanqid ostiga olganingizdan keyin bu domlani tanidim men. O'shangacha bu domlani tanimagan. O'sha boshida bergan savolim, o'sha hamma burnini suqadi siz orqali ko'tarilib olish uchun degan savolim menimcha to'g'ri edi deb bilaman. Bitta narsa aytaman. Kelinglar shu Abror Muxtarali domla haqida gapirmaylikda qonun oldida biz umrim gaplashamiz. Qonun oldida bizni haqoratlagani uchun, xalqqa chiqib bizni shaxsiyatimizni tekkani uchun albatta hal qonun oldida javob beradi. Hozir Abror Muxtarali haqida umuman deja gaplashgim kelmayapti. Keling boshqa savollar. Nohaq. Shu muxlislarga nima degan bo'lardinglar? O'zingizlarni bir fikringizni bildiringlar. Har xil sizlarga ham kamiyatlar kelyapti. Muxlislarga nimani bildirardik? Mana hozirgi ayni paytda trendda chiqib turgan shu Rustam Xo'ja 4 yil oldin Jasmina Trans bilan birgalikda bergan, ya'ni bermagan, shu primoy efirda muloqotda bo'lgan, suhbatda bo'lganda Jasmina bilan. Ana o'sha 4 yil oldin biz Rustam bilan juda qattiq urushgandik. Juda ham qattiq. Sababini ochishimiz shart emas. Sababini ochishimiz shart emas. Prosta mana shaxsiy masalalar ham bor, oilaviy masalalar. Shunda bu jahl ustida aytadi, aql ketadi azizlar. Shuning uchun bu ana shunda o'sha primoy efirda mandan jahl chiqqan uchun shu kerak emas gaplarni gapirgan, nu jahl ustida gapirgan. To'g'rimi? Bu misol meni hech qachon menga yomon bo'lsin deb demagan. Misol men ham shunaqa. Men ham jahl ustida buni lab qilib gapirib olgan bo'lishi mumkin. Nu bu jahl ketganda aql ketadi. Lekin men bitta narsaga hayronman. Azizlar, Jasmina bilan Rustam Xo'jani primoy efirini tarqatvasizlar, qo'yvasizlar. Bu 4 yilgi video. Men u narsani uji ko'rib, davno bo'lganman. Mana o'zi xudoga shukr 1.5 yildan beri bizga mana 1.5 yil bo'ldi yarashib olganimizga. Bundan keyin biz endi yana urushmaymiz. Ayni shu urushganim sababi ham mana shu internetdagi g'ibatchilar uchun bo'lgan. Internetda buni gapini menga boshqacha yetkazishardi, meni gapim bunga boshqacha yetkazishardi, keyin biz urushardik. Endi bundan keyin buni menga yomonlarsa ham men ichkimni eshitmayman. Menga buni meni bunga gapirsa bu ham eshitmaydi. Prosta aytmoqchi bo'lgan bo'ldi. Mana shu blogerlar ko'rib turganlar. U 4 yilgi video qo'ysanglar, yangi video qo'yinglar. YouTube'dan skachat qilib olib, eski videoni qo'yib, mana Rustam Xo'ja Bobirni gapirdi, o'qildi. Mana oldimda o'tiribdi Rustam Xo'ja. Mana oldimda o'tiribdi. Kerak bo'lsa oldimda yuzimga mana hamming ko'rib turibsan, gapirsa gapirsin, nima gapi bo'lsa, lekin gapirmaydi. Sababi jahl ketdi, aql ketdi. Men ham jahl ketganda, men ham aqlim ketgan, men ham ko'p narsa gapirib olishim mumkin. Og'zimga nima qila olmasdan. Shuning uchun til suvaysiz. Til gapi u boshqa joylarga ham olib tashlaydi bu gapni. Shuning uchun e'tibor qilish kerak emas. U o'tmishda qolib ketdi. 4 yil ichida nechta odam o'lib ketdi. Nechta taniqli insonlar biz bilan xayrlashib narigi dunyoga ketdi. Shuning uchun hayot qisqa, yashash kerak, yaxshilik qilish kerak. Shunday ulug' kunda, ro'za-yu Ramazon kunda har bitta mana shu Rustamga gapirgan gapini endi menga yopishtirib, azizlar, stop, men u videoni 4 yil oldin ko'rganman. Menga qiziq emas. Rustam nima deydi, nima gapiradi? Men mani so'kib chiqsin, men ertaga mani gapirsin, ha deymanda o'tqizib yuboraman. Chunki men buni xarakterini qanaqa degina bilaman. Bu buf qilib yonadi, buf qilib o'chadi. Etagisha men ham shunaqa. Mana ikkita qo'ldan chiqadi, obshi olib aytganimizda, qars ikkita qo'ldan chiqadi. Bundan ham ayb o'tgan men. Yo, prosta ko'pchilik o'ylayapti, men bu videoni ko'rmaganman. Yo'q. Voy, ko'rdingizmi? Bobir aka, Rustam sizni gapiribdi, Jasmina ikkalasi ko'rdingizmi? 4 yil oldin ko'rganman. Men 4 yil oldin ko'rib, u YouTube'da bu video chiqqaniga 4 yil bo'ldi. Sanasini ko'ringlar, to'g'rimi? Sanasini ham ko'ringlar. YouTube'dan o'sha videoni skachat qilib olib, Instagram'ga endi qo'ydinglarmi? Namuncha 4 yil oldin orqada yuribsizlar, blogerlar. Ey, oldinda yuringlar. Oldinda svejiy-svejiy narsa, svejiy-svejiy videolar qo'yinglar. 4 yil qolib ketgan odamlar 4 yil ichida nechtasi o'lib ketdi, nechtasi hayotdan yuz ko'zini yumib ketdi. Oldingi intilyapmiz. Bugun bormiz, ertaga yo'qmiz, Xudo biladi. Shuning uchun yaxshilik qilib yashaylik, birovni quvlab nima foyda. Endi fasodchilarga ham bitta gap men aytib qo'yay shu topda. Bunaqa videolar tarqatishdan foyda yo'q. Foydasi yo'q umuman. Foydalari yo'q, to'g'risi foydasi yo'q. Chunki bu bo'tgan narsa, yana qaytadan buni ochganinglar bilan biz urushmaymiz. Urushmaymiz, umuman urushmaymiz, to'g'ri. Endi yana bitta narsani aytaman. Agar dushman bo'lsang, ochiqchasiga dushman bo'l, orqadan emas. Agar men orqadan ish qiladigan bo'lsam,
من دیگه اونچون چه آدم چطور میگه قولد انا اوش ویدیوانو ترخد کن آدم میم بلدی کم لگن اصل آچه چسگه اصل کم بو ویدیوانو تقط لر این دیگه آدم میم بلدی کم لگن یا ما آدم مست من یتی که لدیو خمه من بلا ایتا دی کبچه لگه آزده دی الگه اینترنت ده سیز بلا دشمن بولش قینه کن دیده و بلد بو خرکترم سلردن هم کبراق بو من خرکترم یخش بلده من اوز اونچون چه آدم گه من صبر قد دروب شون دا جایی که یاپشه من که خدا نو اوزه من که شون اقیه یول آچه بره بود طرف لیمه چون که من ناخب براوگه یاپشمی من شهادتم بار بلواسم من دشمن لرم خمه گه نبت یتیب گلد من داخل روی خب تزب قویگم من اویده پلان چپس مدان چپس مدان چیده کورگن سن روی خب ده من بر بر برکم از برکن بونر سنه جوابونه آله من هر بیت سوزو چون من جم ترگنم قرقنم دمه از هر بیت سوالگه جوابون بار لیکن من اوشه وقت کتو آمنم وقت که وقت ده منه بیت من بیت هم من آچل وقت ده لیکن اگه منه پروسه یابشتر میله اوزیلگه اگر من سلرگه یابشه دیگم باسم سپر کلیدم بدتر کلیمه یابشب قاله من عجیت آمه اولوب که دستلر پروسه بزه منه من شخصا منه بزه که یتیب کلده منه شو جسمیم بلن بونه پریموی ایفیرنه تاقت کن بو ویدیوانه ترقتیله رسام خوچه بابر گپرگنانه ترقتیله دیگن آدم میم بزگی هیت کلی لیکی گن شو آدم گی خدا کورست ترپ دیو خدا الله تا الله شو انسانگی منه خمنه رسانه کورست ترپ دیو نما فایده اینده او ویدیوانه ترقتسه نما اینده بزه اوش قلمزم دشمن بو قلمزم یعنی برمت ایتنه من اتمشم گی قرمیم اتمشم گی اچن میمن عزیزلر ساعتلر تیک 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 کتی یبتا آلدن گی قرب یششمز کری اتمش قاب کتی او جسی اتمش دن یادن اشنرسا آلال میسلی ایرسم اوشو اتمش گی ایلنه اترال میسلی شنگه من بیتی گی بیتی من مایلی بودون یاد سوابم دن گناخم کب بولسن مایلی کرگن قین اچخ کنلرم ایچم ده قالسن فقط الله یاراتگان سیوگی حسنی منگه یار بولسن تاریخ بولیشدن قورقمایمن اوتمیشیمگه اچینمایمن مایلی بوگون ساوابیمدن گوناهیم کوب بولسن زور گپ بولسن شونچون عزیزلر بیتته نرسه ایتمن فایدسی یوق بیزانی اوشتیریب رستم خوجا اونقا دیدی رستم خوجا بونقا دیدی کیری ایماس اونقا خامیلیون سنتکارلار ده اورتاسیگه تشمایلر سنتکارلار بوگون اورشادی ارتاگ یاراشادی چونکی بیز بیتته بالوتانی ایچیدامیز بیت قایق دیگه دیگه آدم لرمز قایق رو باشی که برامز باشی که لرمز ارتد دنیش تو آدم کورامز بزی خیاطمز شونه که بزی خیاطمز سلرگه قزق مه خی اش قزق نرسن کورین ایچی گچی اوت کت می بزیم گوشون رو جوری علیگه که زالو قله سلر چون چی پروژه نه کند آقیگم بوسیک شون دا پروژه نه قلمز اول میله آنو پلوان چی دامله گیا پرده پستان چی بلوگر گیا پرده بوله بوله قرخته بوله پروژه قمیله کند آق پروژه قیگم بوسیک شخصا من ازم چون جواب بیارم من کند آق پروژه قیگم بوسیم آنها شون دا قل پروژه قلمه اول اول گونم چی کری بوسه تو ارسه من شو پروژه سنت دن من عائلم فرزندم اتانم باختم و باق کلی بدن شون چونم پروژه سنت دن توختت میمن فقط ازم گی ازم بولد پروژه دن توختت و من دم گونم چی من توختت میمن لیکن آن اتی گف آن فسق فساد چیله نمادید مصلحت گوی چیله اول آن من آن شب ری آره خب گنگل آن گپ گذار ماست من گی کلی پروژه یزد تاشیم اونا قاقلیم xohlaganim da parojani tashiman xohlaganim da parojaga stop deyman o'zini shaltoq litrlar o'qiyotgan odamlar gapirmasin bo'ldi de bizni ota-onamiz qo'yib berganmi bizni oilamiz shu narsaga ruxsat berib qo'yibdimi sizlarga nima sizlarga nima sizlar o'zingizlarni ishtoninglarni yechib toshoyninglarga bir qaranglarchi oldin agar xidio yetti mahallani tutib ketmasa to'g'risida bu yetar endi hammani orqasini ko'rlab ikkitagina paradistiklar bor o'zbek xalqida erkalligini sizlarga qilamiz boshqa oddiy mana erkalikni o'zi sizlarga qilsak urushamiz yarashamiz haqaqiylashamiz dardlashamiz yig'laymiz to'g'risida yetar endi bizani gapir foydasi yo'q bizga gapir hamma gunoh savobiga o'zi javob beradi hamma gunoh savob haqiqatdan ham hamma gunoh savobiga o'zi javob beradi azizlar bizani go'rimizga shaxsan mani go'rimga rustam tushib man bilan savol javob qilmaydi desa man buni go'riga tushmayman shuning uchun iltimos sizlardan
bizga nasihat, parodiyasi tashing, unaqa bo'ling, erkak bo'ling, biz erkaklikni amalda qilamiz, kar-kar qilmaymiz, to'g'risida internetda sherxon yasab olmaymiz o'zimizdan. Internet biz amalda erkaklikni qilib qo'yamiz. Shuning uchun men sizlarga bitta narsani aytaman. O'sha parodiyasi to'xtating, parodiyasi tashing, ha erkak erkak paronchi deb suka deganlar, so'kuringlar, gapiraveringlar, bir ting. Bizga ota-onamiz qo'yib bergan, bizani ota-onamiz bizga fotiha bergan bo'ldi. Sizlarning gapingizdan tak shu biz yoshi 40dan 50dan oshgan erkaklarni bilamanda, ko'tik ishton kiyib, ertalab sahardan chiqib oladi. Sigaretga puli yo'q. Xotini ishlab kelsa bo'ladi, bo'lmasa yo'q. O'sha xotin bechara ham bir kun yig'lab yubor edimda, bir kun bir kafega kirdim, norini oldim. Norini olib tursam, ko'cha supuruvchilar bor-ku, obodonlashtirishda ishlaydiganlar. Qiyinda ulanishi. Ertalab sahardan chiqib ko'chani yuzini ochadi. Eng katta sovpishlari oladi aslında. Ming rahmat shularga yurtimizni obod qilayotganlar. Hammaga rahmat iloyi mana shu obodonlashtirishda ishlayotgan, ko'chani yuzini ochayotgan bizani ishchilarimizga. O'sha kafeda tursa, o'sha kuni bir 12 ming miqdor puli, bir tabaka haliga nima grill deydimi? Ha. Grill puli yetmadi. Ovqat qilmagan uyda er jonivor uyda o'tdi. Men taniymanda u ayolni. Er uyda yotadi. Xotin bechir 12 ming pul bor ekan, yana kimdandir qarzini olib, o'sha grillni olib uyiga olib ketyapti. Bu fojia emasmi? Mana shular erkak uyda o'tirib, sigaretaga puli yo'q, lekin birovlarni o'tirib g'ibat qiladi. Bor, unaqa puliga, xotinning puliga internetga kiradi. A nechta erkak Rossiyaga xotinini jo'natib yuborgan? Nechta erkak davay xotin? Sen Rossiyaga borasan yo'lsam Turkiyaga borasan deb ishlaysan deb mana qarzlarimni yopasan. Men Mamitni uyda bola chaqamlam o'tiraman deydigan erkaklar nechta? Yana sizlar haqingizda fikr bildiradi. Yana bizlar haqimizda fikr bildiradi. To'g'risida nechta erkaklar bor? Men ja yaxshi bilaman o'shularni kerak bo'lsa. Qo'shmashda turmash mahallamda turadigan erkaklar ham bor, bir ikkitalari. Xotinini Sankt-Peterburgga, Moskvaga jo'natib yuborishganda o'zi ikkita bolasi bilan uyda o'tirib o'tiribdi. Xotini anaqa birovni ko'tini yuvib, tozalab o'tiribdi. Erim qarzdan qutulsa bo'ldi, qaytib kelaman. Sizlarga bitta gap aytaman. Shularga gapiringlar. Sirtimga qarab chiqarmang hukm, bilmasdan qalbimda nelar borligim. Hayotda vaqt degan bir donishmand bor. U hali aytadi. Men kim, sen kim deydi. O'shaning uchun har kim o'zini ishtonni ichidagi o'zicha ko'ngilsiz. G'ibatchi mishmishidan ranjima aslo. Nima bo'lgan bo'lsa, asli naslida bo'lgan. Onasini qornida o'zi ham hatto turli mishmish bilan dunyoga kelgan. Sog' bo'linglar. Ko'ngilni ortadigan insonlar uchun ko'ngilni ortmasliklarini so'rardim. Chunki mana oddiygina misol Abror Muxtordan ko'rishingiz mumkin oilaviy muammolari hamma joyda hozir hit darajada. Endi oilaviy masalasiga keladigan bo'lsak, buni ham menga aytyapti. Roza kunlari jim o'tirsangiz bo'lmaydi. Roza kunlari domla bo'lib turib, ular jim o'tirmagandan keyin o'sha Abror chiqib kunda kunora g'ibat tashigandan keyin. Rahmat hammaga bo'ldi. Abror haqida gaplashmaylik bo'ldi. Men shunda qo'yib ketdim shu Abror Muxtor Ali haqida. Eshitgim ham kelmayapti. Yo, bitta joyini ulavarasan. Abror Muxtor Ali'ni oilaviy masalasiga biz aralashganimiz yo'q. Uni men borib diktofonda ovozni men yozib olganim yo'q. Haligi janjalini men syomka qilib men tarqatganim yo'q. Menga hech qanaqasiga bu haligi qila olmaydi. E'tiroz bildira olmaydi. Sababi men qilganim yo'q ishdi. U Facebookda tarqab ketdi, YouTubeda tarqagan narsani men olib o'zimga joylashtirdim. Men syomka qilmaganman-da, to'g'risi. E'tiroz qilinmagan u narsa, e'tiroz qila olmayman. Chunki bu masalada o'zini oilaviy narsasini o'zi ham chiqib gapirdi. Hech ham anaqasi yo'q. O'sha internetga chiqib turib xotinini fohishaga solganini yoki boshqa masalalarni aynan o'zini efirida o'zi gapirib o'tiribdi. U narsa ham tarqab ketgan. Endi hozir oxiriga kelib turib, o'sha biz haqimizda gapirgan, so'kib gapirgan videolar o'zidan o'zi o'chirib tashlanadi. O'chirib tashlanadi. Mard bo'lsang, mardligingcha qol. Erkak bo'lsang, erkakligingcha qol. Erkakligida menga o'rgatgandan ko'ra, bunga o'rgatgandan ko'ra avval sen o'zing erkak bo'l. O'zing o'zingnikini, o'zing atrofingni tozalab ol. Biron aybini upakovka sortirovka qilguncha o'zingnikini upakovka sortirovka qil. Bizani gapirgandan ko'ra, bizani shaxsiyatimizga tegib, bizani gapirganingdan ko'ra, undan ko'ra o'zingnikini, o'zingni, oilingda o'zingni qozoningni tozalab ol. O'zingni qozoningni bo'yotgan janjal to'polaningni yig'ib olgandek, keyin bizanikiga yopishgin. To'g'risi. Nima hammaga Alloh taolo insof bersin. Oxirgi savolim shundan keyin bitta jonli eshitamiz. Rustam aka. Jonli ijroga nima bor? Chiroyli. Avval ma'lumot bersin, chiroyli.
Ano Yulduz Usmonova bilan bo'lgan mojarolar nima bo'ldi? Qanday oxiri yakunladimmi degan savol ham kelgan. Yulduz Usmonova, iltimos shu Yulduz Usmonovani gapiravermaylik. Yulduz Usmonova desam, men uje to'g'ri, shunaqacha. Yulduz opaga men bitta narsa tilayman. Allohdan faqatgina sog'lik, salomatlik tilab qolaman shu insonga, Yulduz Usmonovaga. Chunki u ham ona, u ham anchami ko'pmi kammi xalq xizmatini qildi, qilib kelyapti. Mayli bizni gapirdimi, gapirdi. Mana lekin ko'ryapsizlar, Allohdan hammaga qaytyapti. Shuning uchun nima deymiz? Haqiqatan hammaga qaytyapti. Yomon ta'sir qilyapti, ochmang. Chunki men to'g'risini aytayman, men Yulduz Usmonovani yaxshi ko'raman. Yulduz Usmonovani qo'shig'ini, ijodini juda qattiq hurmat qilaman. Qo'shig'ini, ashulalarini juda qattiq yaxshi ko'raman. Ana, zo'r ijodkor. Da. Hammaga qaytdi. Endi hozir endi o'zini nomasini ko'ngil, ko'ngilga ko'ngil, ko'chalarga ko'cha boqar ekan. Ey yur ko'ngil, gullarga bulbul, bulbullarga gullar yoqar ekan. Nima deyman? Yulduz zapati, yulduz zapati baribir. No, hamma xato qiladi. Biz ham xato qilamiz. Ustozlarimiz ham xato qiladi. Aytadi-yu, gunohkor bandani o'zi yo'q hozir. Shuning uchun faqat insof, insof, insof hammaga bersin. Men hech kimga yomonligim yo'q. Hech kimga. Shu bizni gapirishmasin. O'sha Abror Muxtaraliga ham yomonim yo'q. No, lekin mana shaxsiyatimga tegan uchun. Mana shaxsiyatimni, mana xalq qop chiqib o'zini yomon qilib ko'rsatmoqchi bo'lgani uchun, shaxsiyatimga tegadigan gaplarni gapirgani uchun javob beradi. Qonun oldida. O'sha narsada biz karantin tugagandan keyin bu masalaga qaytamiz degan. Karantinda? Karantin tugagungacha nima ko'pchilik savol beradi. Nimaga Yulduzga gapirmayapsizlar? Sizlar shuncha haqorat qildi. Yulduzga gapirishni hojati ham qolmadi. O'zi bilan o'zi oboray sarson bo'lib yuribdi hozir inson ham. Men hozir nomardlik qila olmayman, borib haliga udar kutganday qilib. Yaralansa, Cheyboriga bayram degandek yugurib olib, men Cheyboriga shakalga o'xshab, men borib haliga foydalana olmayman bu masaladan. Endi bu masalani misol uchun mana har kim ham o'ylash uchun fursat berildi mana. Ular ham misol uchun qilgan xatolarini, qilgan narsalarini balki o'ylayotgandirlar. Muxtor Aliyga keladigan bo'lsak, o'sha Muxtor Aliy haddidan oshirdi. Slishkim 2 oydan ortiq ketmagan har efirida gapirgandan keyin, oxir bor Xizbutga taqilgandan keyin javobini bersin, javobini beradi. Shu kunni kutgan edi Abror Muxtor Aliy. Mayli, savol javoblar uchun katta rahmat. Salomat bo'ling. Endi bitta jonli eshitdan shu bilan jonli aytdimi? Jonli. Hamma qiziqadi, jonli. Ovozinglar zo'r, men ham mazza qilaman jonli. Qaysi qo'shig'i? Seni hamma-hammadan yaxshi sevaman. Bile bilmay ba'zida qalbing yozor beraman. Hasta bo'lib qolsangar aniqado bo'laman. Kasal bo'lma, iltimos sensiz nima qilaman. Bizga baxtlar yarashadi, armon emas. O'zga yorlar kulgulari darmon emas. Boshqa birov mendek bo'la olmas. Hasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lmay ishon, uli bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman. Azizim. Rahmat. Ayrim ko'nglim cho'kdi yomon. Ko'z yosh to'kdim yomon. Seni sog'indim jonim aman yomon. Dema meni dalli, ko'p ko'rasan hali. Vafodoring men seni asli. Kel uchamiz birga sevgi osmoniga. Dunyo chalar chapak, men esa jon halak. O'lib qolsam kerak. Bormaykan, bormaykan bir nima bir do'st uchun bormaykan. Ayting o'zi dunyoda bag'ri butun bormaykan, bormaykan bag'ri butun bormaykan. Ayting o'zi dunyoda
bag'ri butun barmekan. Ey, salomat bo'linglar. Azizlarim, mehribonlarim, shod bo'linglar, salomat bo'linglar. Atta bo'lsak ham, batta bo'lsak ham sizlarni yaxshi ko'ramiz. Dilinglarni og'rit qo'ygan bo'lsak, Alloh uchun uzr so'raymiz. Alloh kechirimli. Так что biz ham kechirimli bo'laylik. Я что хочу сказать, Rostam, atta bo'lsak ham, batta bo'lsak ham bizni hech kim ushtira olmaydi, hech kim bizni oramizga nazar tushira olmaydi. Rahmat. Shuning uchun sochingizni ko'proq ushlang. Ayrim san'atkorlar uchun master klass. Gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat. Rahmat, rahmat, rahmat katta. Rahmat, rahmat. Zo'r aktyorlar, rahmat hammalaringizga, rahmat. Qaqa YouTube obunachilari, videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rganingizlar uchun rahmat. Agar kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya qo'ng'iroqcha va like tugmasini bosib qo'ying. Birinchi intervyum bo'lgani uchun to'g'risi juda ham qiyinchiliklar bo'ldi montaj jarayonida va intervyu o'tganimda. Hammalarga rahmat, meni kuzatgan insonlar. Bu videoni tarqatishlarini, obunachilik qilishlarini so'ragan bo'lardim. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, bizlar bilan qolinglar va so'nggi intervyu eng hit darajasida bo'lgan mavzularni mana kanalimdan topinglar. Mana bugun hit bo'lgan mavzuni o'zi aynan egalaridan intervyu oldim. Hammalar sog' bo'linglar.